Bilasizlar, nima yaxshi ish qilsam, sizlar bilan bo'lishib boraman. Men hozir glutation degan ukol, капельница oldim. Mana, hozirgina olib bo'ldim, tomirimga qilishdi. Золушка капельница ekan u. И birinchi очередь da u jigar tozalaydi. Yana nimalar dedingiz? O't O'tpufak, jigar tozalab и odam ichkaridan yosharishini ta'minlab beradigan narsa. Masalan, betimizga ming narsa surganimiz bilan ichki organizmlar qarursa, o'shani ko'rsatib beradida basharamiz. Endi men, во первых, chiroyli ko'rinishim uchun emas, и так chiroyliman. Sog'lom bo'lish. Sog'lomlashish uchun oldim shu narsani. И o'sha NAD plyus, hozir Jasmina bloger ko'p gapiryapti turgan narsa borku, ayniqsa meni gapirganlaridan keyin men ularni ko'radigan bo'lib qolganmanda. Shular aytyapti turgan o'sha NAD plyus, NAD, Золушка капельница, yana boshqa boshqa капельница larni, hamma yoshartiruvchi капельница larni mana shu qizdan olishlari mumkin. Mana, meni o'rtoq.